Hayotimizda qilmishidan chin dildan pushaymon bo'lgan, tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan, jazo muddatini o'tayotgan mahkumlarga yana bir bor imkoniyat berish amaliyoti qo'llanilayotganligi xalqimizning insonparvarlik fazilatining namunasi hisoblanadi. Andijon viloyatida ham bir necha nafar mahkumlar af etildi. Hozir shu haqda. Danagidan mag'zi shirin deb bejiz aytishmaydi. Muqaddamaya ham abror nabirasini yer ko'kka ishonmasdi. Uning ta'lim tarbiyasiga alohida e'tibor qaratardi. Taqdir taqozosi bilan abrorning otasi hassa tayoqqa bog'lanib qoldi-yu, unga oilaning barcha yumushlari yuklandi. Otasining ishini boshqarishiga to'g'ri keldi. Natijada qishloq xo'jaligi sohasida bilim olishga qiziqdi va institutda bu bo'yicha tahsil olishni boshladi ham. Biroq uning hayoti bir lahzada o'zgarib ketdi. U yaqinlarini emas, ko'chadagi notanishlarni o'ziga do'st deb bilib, yomon yo'llarga kirib qoldi. Shundan so'ng keyingi hayoti to'rt devor orasi bilan bog'landi. Muqaddamaya nabirasining bu ishidan tushkunlikka tushib qoldi. Bayram arafasi unga aytilgan xabar esa ajoyib bayram tuhfasi bo'ldi. Ikki kun uxlaganim yo'q. Uxlamadim. Buning uchun xursand bo'ldim. Kutilmaganda shu bolaga af deydi, dedi. Bizga juda ham katta yuraklarimizni kengaytirgan darajada ta'sir qildi. Rahmat. Prezidentimiz odil siyosatiga qo'llagan mehribonchiligiga kattadan katta rahmat. Prezident farmoni bilan af etilganlar ichida Abror Obidjonov ham bor edi. Abror bu berilgan imkoniyatdan endi to'g'ri foydalanmoqchi, kelajak maqsadlarini tuzib qo'ygan. Marhamat tumanida katta sut sexini ochish, bog'dorchilik, meva sabzavotni intensiv shaklga kirgizib, keyin kelajakda Germaniya, chet ellardan naslli mollarni, naslli qo'zlarni olib kirish va ko'plab ko'chatlarni olib kirib rivojlantirish. 19 yoshda unga berilgan hayot sinovi katta saboq bo'ldi. Abror Abdusalomov ham kelajak uchun katta maqsadlarni o'z oldiga qo'ygandi. Ijtimoiy tarmoqlardan foydalanishda qilingan xato uni shu yerlarga olib keldi. U ham berilgan imkoniyatdan to'g'ri xulosalarni chiqarib olgan. O'qib, ilm olish istagi uni tark etmagan. Shu maqsad uchun harakat qilmoqchi. Qilmishidan chin pushaymon bo'lgan bu yoshlar jazosidan ozod etildi. Barchasi ular o'z hayot yo'lini topishlari, bu yo'ldan to'g'ri o'tib olishlari uchun. Endilikda ham hech kim bu yoshlarga bee'tibor emas, ularni jamiyatda o'z o'rnini topish uchun mas'ullar tomonidan harakatlar olib boriladi. Ularni ijtimoiy hayotga moslashtirishda birinchi o'rinda psixologik holatlarni o'rganib, tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, bandligini ta'minlashga bo'lgan ishlar amalga oshiriladi. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun